Assalomu alaykum. Front loops bo'yicha tuzayotgan 5-chi videomizga xush kelibsizlar. Xudo xolisi bugun 5-chi mashqqa dizaynini kodga o'tkazamiz. Bu dizaynimizda aviachiptani ko'rinish, bu dizaynimizda aviachipta ko'rinishi berilgan. Xo'p. Bu dizaynda misol sichqonchamiz olib borganda biron bir faolli bo'ladigan narsasi yo'q. Shuning uchun faqatgina rasm o'ziga qarab tuzishni boshlaymiz. Har doimgidagi birinchi HTMLni yozamiz, undan keyin CSSni yozamiz. Va Photoshopga qarab tuzadigan bo'lsa, boshida, videoning oxirida perfect pixeliga qarab elementlarimizni joylashuvini yana mustahkamlashtirib chiqamiz. Unda boshladik. Xo'sh, bizda mana 5-chi mashqqa to'liq papkasi bor. HTMLimiz ochilgan, HTML ishini o'zgartirish kiritmaganman. CSSda bo'lsa, oldingi safargi videolarimizni takrorlayotgan narsamizni, kodimizni oldindan yozib qo'yganman vaqt tejash uchun. Xo'sh. Demak, buni biz birinchi HTMLni tuzib chiqamiz. HTMLda yozilyapti, yozilyapti. Hop. Birinchi hamma narsani o'rab turuvchi elementimiz bor, wrapper. Wrapper ichida tepa qismi bor. Bu misol uchun shaharlar qismi bo'lsin. Cities, cities qismimizda hop, ikkita shahar bo'yapti. City biron bir yerdan ikkinchi yerga, city from city to. Hop, city deymiz, birinchisi, keyin city from va city city to. Mana mana yoqda city deb o'yotganim, bu ba'zi umumiy stillar bor, mana yozuvini va pastki qismidagi yozuvini, shularni shu city orqali beradigan bo'lsa, bir-biridan farqlanishi, chap tomonga, o'ng tomonga kelishini from to klasslari yordamida ajratib qo'llaydigan bo'lamiz. Ozgina oralarini to'g'rilab qo'yaman. Hop, endi birinchisida div kelyapti, masalan, Frankfurt ekan. Bunimizni klass nomi shaharni qisqa nomi city short, city name short deymiz. Bunimizda Frankfurt kelyapti. Pastki qismida to'liq qismi city name full Frankfurt. Hop, xuddi shu tizim bo'yicha keyingi shaharga ham nomini yozamiz. City name short, bunisi Amsterdam edi. AMS. Keyingisi city name full. Bunimizni nomi Amsterdam. Yozib oldik. Bu qismini ehtimoli tugadi. Endi keyingi bo'lagiga o'tamiz. Bunimizda shu aviachiptani, aviachipta haqida informatsiyalar, detallar berilgan qism. Shuni biz yozib olamiz. Ticket details deymiz. Bu detallar qismida har bitta mana bo'likchasi alohida bitta informatsiya va uni nomi va qiymati bor deymiz. Buning uchun ticket info har bitta elementimiz, mana mana ham o'shanicha kirib ketadi. Ticket ticket QR deb QR kodini alohida olamiz. Mana mana flight yozilgan narsamiz bunimiz bo'ladi. Ticket info label, ya'ni nomi. Birinchisiniki flight bo'yapti, ikkinchisiniki ticket info data, ya'ni o'sha qiymati yoki values deb aytishimiz mumkin. Bunimiz 815 bo'ldi. Birinchisini yozib olganimizdan keyin endi davomidagilarini ham xo'sh joylashtirib chiqamiz. Flight bo'ldi, ikkinchisi gate, darvoza. Qaysi darvozadan uchar ekan? 23G. 23G. Endi keyingisi hop, o'rindiq nomi, o'rindiq raqami 10F. Xo'sh, endi keyingisi passajir bo'yapti. Hop, bizda seat ketdi. Ha. Passenger. Bunimiz bo'ladi Robert De Niro. Mana yana bitta narsani qo'shib ketaman. Mana bu 10 tomondagi QR kodimizni biz float yordamida o'nga surib olamiz. Float ishlatilishida bir qoida bor. Element qaysi joyda joylashgan bo'lsa, misol, deylik, passengerdan keyin joylashgan bo'lsa, undan tepaga chiqib keta olmaydi float qilinganda. Bu shu float ishlash tartibi o'zi odatiy holda qattiq turadigan bo'lsa, undan tepaga chiqib keta olmaydi. Shuning uchun mana QR kodimizni passajirdan oldin yozib olganimiz yaxshi. Hop, demak, bunimiz ticket QR bo'ladi. QR kodi ichida soddagina shu rasmni keltirib o'tamiz. Rasmimizda imagining ichida QR.svg, svg QR code for the ticket
bilet uchun QR kodi. Xo'p, bizada passajir, ya'ni yo'lovchini yozganimizdan keyin klass kelyapti, qaysi klassga uchishi? Biznes klassa deymiz. Keyin oxirgisi departure, qachon uchib ketadi? Parvoz vaqti deyilamidi? 3:45 ertalab saharda 15 dekabrda deyilyapti. HTML bo'yicha hamma narsamizni hozir adashmasam to'g'rilab oldik. Tekshiramiz. Mana hamma narsamiz bor. Endi bularni stillarini to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Stillarda birinchi o'rinda qiladigan narsamiz sahifani fonini mana bu samolyotli rasmga o'zgartirish. Fonni o'zgartirish uchun background qilamiz. Bunimiz URL, ya'ni turgan joydan olib kelamiz. Qaytarilmasin. O'rtada tursin va joydan qimillamasin va uni kattaligi to'liq ekranga yoyilib qamrab tursin. Bunimizni to'g'riladik, tekshiramiz. Mana bunimiz keldi. Xo'p, endi to'liq saytda ko'proq ishlatiladigan shrift nomi, shrift oilasi nomi Roboto. Ana Amsterdam va Frankfurt qisqa nomlari uchun ular prompt degan shrift ishlatilgan, ularni ham qo'yib chiqib olamiz. Xo'sh, robotoga o'zgardi. Endi o'rab turuvchi mana bu wrapper elementimizni stillarini qo'yib chiqishimiz kerak. Wrapper elementimizning stillari qanaqa ekan? Photoshopda bu elementni masofasi tepagacha eni qanchaligini ko'rib olamiz. Xo'p, eni bu elementimizni taxminan 400 ekan. Tepagacha bo'lgan masofasi 100 deb olsa bo'lar ekan, demak, xo'p, eni 400, margini 100, ikki yonda auto, pastki tomonda 0 deymiz. Endi bu elementimizda qanchadir ham paddingi bor. Tepa tomondan paddingi 65. Xo'p, padding 65 deb boshlaymiz. Ikki yondan 40. Yana 40 bo'ldi. Pastki tomondan ko'ramiz, necha ekan? 40. Qolgan tomondan 40 ekan, 40 piksel. Va yana 40 piksel. Xo'sh. Ko'rsa, mana bu joy kelyapti. Endi bu wrapper elementimizni fonini qo'yib olishimiz kerak, oq rang qilib. Shu holga keltirdi u. Sekin mana shaharli qismini stilini qo'yib chiqishni boshlaymiz. Bizda har bitta shaharga qisqa nomi city name short class bilan berilgan. Shuni olamiz-da. City name short, buni shrift oilasi uzr prompt bo'ldi. Tekshiramiz mana, o'zgardi. Xo'p, bular katta harfda yozilyapti. Va bularning rangi qaz ko'ramiz. Mana bu rang. Rangini oldik. Colorini deymiz. Mana bu rang. Bu joyga keltirib oldi. Buni hozir kattalashtirib, shrift hajmi necha bo'lishini taxminan berib olamiz. Keyin xo'p, perfect pixel ishlatayotganimizda deb aniqroq moslashtirib olamiz. Font size'ni misol uchun 30 berib qo'yib ko'raylik. Nisbatan kattalashdi, mayli 40 berib qo'yamiz. 40 qilib oldik. Endi shaharlarning bittasi chapga, bittasi o'ngga kelish kerak. Uning uchun mana city from aytamiz. Xo'p. City from za kelish kerak. Chap tomonga city to za kelish kerak o'ng tomonga va ichidagi matnni o'ng tomonga kelib yozilish kerak. Mana bunday bo'ldi. Hozir endi ko'rasizlar, float qo'shilgani uchun oradagi elementlarni oyog'ini osmondan qo'yaryapti. Oyog'ini osmondan emas, endi ta'sir ko'rsatyapti elementlar joylashuviga. Biz oldingi safarda clear fix ishlatgan bo'lsak, bu galgisida overflow hidden ishlatamiz, sababi overflow qo'yatganda biron bir qirqilib qoladigan sifat yoki xususiyat yo'q elementlarimizda. Biz cities klassli elementimizga hozir overflow hidden beramiz. Masala hal bo'ldi. Endi
Hop, bizi mana shu ikkitasini orasida bunaqa chizuvchi qo'yishimiz kerak ekan. Buni biz rangini olamiz va bunimizni cities after elementiga joylashtiramiz. Cities after content hech nima displayini blok qilamiz. Hop, in pozitsiyasini absolut qilamiz. Bunimiz cityga nisbatan bo'lishi kerak. Pozitsiyasini relativ qilib qo'ydik. Blok qilganimizdan keyin bu elementni eni bo'yini o'lchab olamiz. Necha chiqar ekan? Hop, bunimizni bo'yi bo'yapti. Taxminan 5 va eni 25. Yo'q, qani? Yigirma besh desam bo'larkan yoki 30, 25 deb qolamiz. Bo'yi 5, eni 25. O'rtaga kelib turish kerak bunimiz. Xo'p. Tepadan 50% chiqsin, chapdan 50% yursin va uni o'zini kattaligiga qarab surishimiz kerak bo'ladi. Translate minus 50% va minus 50%. Fonini bermadik-ku biz uni. Fon rangi mana bu rangimiz ketib qopti. Mana bu rang. Tekshiramiz. Bunimiz mana joylashib chiqib oldi. Endi davomida bularni orasida qanchadir ham joy bo'lishi kerak ekan. City elementimizga pastki tomondan taxminan deylu 30 li margin berib yuboramiz. Endi har bitta mana bu kichkina ma'lumotlar qismimizni moslashtirib chiqishimiz kerak bo'ldi. Har bitta ma'lumot bu yerda ko'ramiz, taxminan 3 dan 1 ni olyapti. Ammo bu elementimiz bo'lsa sal kattaroq bo'lyapti va oraga bunisini sig'dirmayapti keyingi element kelishi uchun. Xo'p, demak har bitta mana bu ticket info klassli elementlarni enini beramiz va ularni yonma-yon turg'izib olamiz. Xo'p, ticket info elementlarini enini 33% beramiz. Float left bo'lsa hammasi chap tomonga yopishib tursin. Qani ko'ramiz. Bundoq bo'ldi. Taxminan tuzuqroq ko'rinadiganday bo'ldi. Endi bu vaqtincha, hali yana tuzatib chiqamiz. Endi QR kodimizni o'ng tomonga olib kelishimiz kerak. O'ng tomonga keldi. Xo'sh, endi bu elementimizni eni necha ekan? Mana bu yerdan o'lchab olamiz. Ya'ni shu QR kod rasmimizdan. Bunimizni eni 150 ekan. 150 piksel. Bunimizni enini 150 piksel qilib qo'yamiz. Bunday bo'ldi. Hozir mana o'ng tomonda biz padding tashab tashgan edik, lekin rasmimiz chiqib ketyapti. Tekshiradigan bo'lsa, mana ticket QR 150 piksel. Buni eni berilgan, lekin rasm undan toshib chiqib ketyapti. Bu toshib chiqib ketmasligi uchun biz rasmga maksimum uzog'i o'zingni o'rab turgan elementda 100% ni olgan deymiz. Maxi width 100% va bo'yi auto bo'ladi, avtomatik o'ziga mos holatga keltirib olinadi. Xo'p, bunday qildik. Endi mana bu yerda biz float ishlatganimiz uchun wrapper elementimiz bularni ko'ra olmayapti. Shuning uchun ticket details elementimizni tanlab, unga ham overflow'ini hidden beramiz. Ticket details overflow hidden saqladik. Yangilaymiz. Bunday bo'ldi. Hozir yozilyapti. Odam ham o'tirib qoldi. Xo'sh, endi dizayn bilan solishtiradigan bo'lsa, bizada mana mana bu label qismlari o'ziga xos bir stilga ega ekan. Ticket info, ticket info ning ichida ticket info labelimiz bor. Bunimizni rangi tekshiramiz. Uchta A ga o'xshayapti. Ularimiz rangini uchta A qilamiz. Katta harfda yozilyapti. Text transform uppercase va qalin shriftda yoziladiganga o'xshayapti. O'zi ko'rsa, hamma odatdagi narsalarimizni yozuvlarimiz qalin shriftda ekan. Demak, shuning uchun biz badiyga font weight'ini 500 deb olamiz. Ana eng to'g'ri emas. Faqat mana mana bu yerdagi promptimizga bizda ulangan qismini ko'rsa 900 li variantini olib kelinyapti.
Shuning uchun buni biz font weight'ini 900 qilib olamiz alohida. Qolganlaridan farqli ravishda. Bunda keltirdi u. Bizda mana ham ikkita element katta harf keltirish va rangini o'zgartirish qolib ketgan ekan. Demak, bizda city name full olamiz. City name short, city name full. Bunimiz rangi pastdagi rang bilan bir xil bo'lishi kerak. Katta harfda yozish kerak. Tekshiramiz. Mana bunda bo'ldi. Ularning shrift kattaligini Pixel Perfect yordamida taqqoslab to'g'rilab chiqamiz. Xo'sh, shu holat keltirdi. Bunda olib qarasa o'zi faqatgina shu oraliqdagi masofalarni to'g'rilashlar qopti. Shuning uchun sekin Pixel Perfect'ni boshini qotirish boshlaymiz. Biz Pixel Perfect'ni yoqib oldik. Demak, bizda hozir yozuvimiz nisbatan pastda bo'layotgan ekan va shriftni kichikroq qo'yotgan ekan. Mana mana bu yozuvli elementlarimizda. Font size'ni sekin ko'tarib ko'ramiz. Mana 50 pikselga ko'tardik. Endi bunimiz sarpastroq tushib ketyapti, uning uchun line height'ini kamaytirib ko'rsa, taxminan 40 piksel. 36 qilamiz. Demak, bizda city name shortda shrift kattaligi 50 va qator bo'yi kechirasizda. Xo'p. Qator bo'yi 36 piksel bo'ldi. Bunisini to'g'riladi va mana men tegdigi matn bilan oralig'i qancha bo'lsin deyilyapti. Bizani yozuvlarimiz bir-biriga yaqinday turibdi. Birinchi tegidagi yozuvni kattaligini sal yaqinlashtirib olamiz bir-biriga. Font size misol 20 piksel desa, 20 katta ekan. Xo'p, 14 ekan. Xo'p, bunimiz font size 14 bo'lsin. Dizaynni ko'rib chiqsam, ma'mulay ham 14 pikselga o'xshayapti o'zi hammasi. Shuning uchun kerakli badiyga umumiy shrift kattaligini 14 berib olsa va mana bu yerda shu kodimiz takrorlanishini shu bilan oldini olsa. Mana bo'ldi. Perfect pixelni yoqamiz. Oraliqdagi masofalarni to'g'rilab chiqmoqchi edik. Hozir kompyuterimiz qotib qoldi. Ayo, sichqonchamiz qotib qolgan ekan. Xo'p, tepadagi element bilan pastdagi masofasini to'g'rilashimiz kerak. Oraliqdagi margin bottom 10 pikseldan boshlasa sal ko'payib ketdi. 9 piksel desa to'g'ri turibdi. Demak, city name shortda margin bottom 9 bo'ldi. Mana mana bu yerdagi chizuvchamiz sal bizaniki pastroq tushib qolganga o'xshayapti. Va sal qiltiroq bo'lib qopti. Shuning uchun biz xo'p, buni enini 30 ga ko'taramiz. Tepadan ilifos tushirmaylik. Maketda solishtirib ko'raylik, nechchi bo'lgan ekan tepadan pastga tushishi. Ya'ni xo'p, tepadan bizga 25 piksel tushgan ekan. Biz buni 25 piksel pastga tushgan deymiz. Va mana mana bitta translate faqatgina x o'qi bo'yicha beramiz. Endi tekshirib olamiz. Dizayn bilan deyarli bir xil turibdi. Xo'sh, endi keyingi qismlarga o'tsa, bizda tepadagini ko'rinish bitdi. Oralig'i pastdagi qismi bilan kattaroq ekan. Shuning uchun cities elementini tanlab turib, oralig'ini kattalashtiramiz. Xo'sh. 60 piksel qilamiz. Margin bo'ldi mana cityimizni. 60 piksel qilganimizdan keyin mana mana bu yerdagi yozuvlarimiz kichikroqga o'xshayapti. Robert De Niro ism familiya qismlari ularni tanlab info value'ni font size'ini 13 ga tushirib qo'yamiz.
undan ham kattaroq ekan o'zi. 16 ga chiqarib oldi. Nemay. Ticket info. Ticket info value ida. Font size 16 ga ko'tariladi. 16 ga ko'tarib olganimizdan keyin endi har bitta ticket infoni pastki qismida margini bo'yapti. Margin bottom misol uchun 10 pikseldan boshlasa. Uni solishtirsa shu holatida mana 23 piksel bo'lganda to'g'ri tushib. Endi to'g'ri deganim bu ani 1 ga 1 nisbatda emas, u nisbatan yaqin. Agar dizayni bo'lganda hammasini o'lchab olish, oralarni bilib olish imkoni bo'lganda undan ham zo'r bo'lardi. Mashina margin bo'ttimi 24 deb qo'ya qolamiz. Xo'sh, bu holatni keltirdi. Hozir bizda mana mana yozuvimiz pastga tushib ketyapti. Va yana maket bilan solishtirsa, bizani yozuvimizni chaproqda qolib ketyapti mana mana 3-chi qismi. Shunga kerakli mana qilamiz. Mana elementlarni enini sal kattalashtirib ko'ramiz. Odatdagi holida ticket infomiz bo'lsin 35. Buni hozir bemalol shunday tanlab ketayotganim, videogacha ozgina qo'lga keltirib oldim, bir marta mashqqat oxirigacha tugatib ko'rdim. Hop. Keyin mana bitta o'rindiqda ticket info small deyman. Bunimiz kichkinasi bo'ladi. Ticket info small de, bunimiz eni 35 35 70 170 ayirsa 30 30% qilib qo'yamiz. Bu ham lekin 1 ga 1 nisbatda to'g'ri bo'lmaydi. Hop. Maketni ochamiz. Solishtiramiz. Mana mana bu yerda labellarni shrift hajmi kattalik qilyapti. 14 piksel deb aytsa. Mana buni biz 12 tushursa bo'lar ekan. Labelimiz ana shrifti 12 bo'lsin. Hop, undan keyin har bitta elementni yana shu pastki qismidagi marjinni kattalashtirib olamiz. Shrift o'zgargandan keyin boshqacharoq ko'rinishga kelib qoladi. Mana yo'q. Ungacha ham birinchi har bitta labelni tagidagi valuegacha ham qancha marjini borligini aytishimiz to'g'ri aytishimizga to'g'ri kelyapti. Margin bottom 2 piksel deb boshlaymiz. Tor piksel derkanmiz. Margin bottom tor. Undan keyin har bitta elementni shunda margin bottomi bo'ladi. Mana mundoq. Bunimiz 22 bo'ladi. Ticket infoni pastki tomondagi margini. Sahifani yangilaymiz, solishtiramiz. Hozir bu yerda ko'rasizlar, matnlarni yozilish qismi bo'yicha ozgina xiraliklari bo'yapti. Qolgan qismi deyarli bir xil. Endi bizda mana mana bu yerda rasm elementi pastiga pejingi kattalik kattaroq bo'lish kerak ekan. Ani ko'rdingiz yoki bizani katta bo'lib ketgan. Ha, bizani elementimiz pastki tomondagi pejingi ko'payib ketgan ekan. Shunga unimizni kamaytirib olamiz. Mana 16 piksel qilamiz. Gobsan wrapperimiz dedi. 16 va bunimizga ozgina border radius berib qo'yamiz. Border radius 3 deb yoki 2 mi deb. Ozgina menga dumaloqli bordek tuyuldi. Sahifani yangilaymiz. Dizaynga qaraymiz. Hop. Bizda mana bunaqa dizayn berilgan edi. Oxirgi natijamiz quyidagicha bo'ldi. Video davomida ko'rdinglar, ba'zi bir elementlarni o'lchamlarida, oralig'ida shularda farqlanish bo'ldi. Elementlar bir-birini ustiga shunday silli tushmadi, bir xil bo'lib. Endi ularimizni yana video davomida davom etayotganimizdek elementlarni bizga oralig'idagi masofasi, shrift kattaligi aniq berilmagan. Rasmga qarab borga baraka
taxminan ishlayapmiz, lekin u elementlarni hammasini shrift kattaligi, oralig'i Photoshopda PSD faylda berilgan yoki boshqa programmada aniq qilib berilganda ularni bizga birga bir nisbatda qilishimiz imkoniyati bo'lar edi. Xo'sh, bugun mana sizlar bilan shu videomizda ko'rdinglar. Ekranda berilgan dizaynni kod bu dizaynni kodga o'tkazdik. Xo'sh, menimcha videolarimizda o'zingizga yengi-yengi narsalar topasizlar va agar har bitta videodan misol nisbatan o'zingizlarning bilim darajalaringizni o'rganib, tajriba orttirayotgan bo'lsangiz, juda ham xursand bo'lamiz. Video bo'yicha savollar, takliflar, tavsiyalar bo'lsa, bemalol Mover yoki YouTube kanalidan qaysi birida ko'rayotgan bo'lsangiz, izohlar qismida qoldirishingiz mumkin. Xo'sh, unda bu dizayn bo'yicha videoni tugatdik. Keyingisida ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar.